İkinci kitap Büyük Mucize. Makka ahli orasida mishmish tarqaldi. Go'yo Rasululloh Qur'onni o'zlari o'ylab chiqargan emishlar. So'ngra Alloh kalomi deb odamlarni yo'ldan ozdirayotgan emishlar. Bu g'irt tuhmat edi. U kishining yolg'on gapirmayotganlarini mushriklar juda yaxshi bilishardi. Bolaliklaridan hammaning ko'zi o'ngida to'g'ri so'z, durust bir inson bo'lib o'sgan Rasulullohning o'ta andishali ekanliklarini ko'p bor sinashgan edi. Qur'on uydirma bo'lsa, o'sha zahoti issig'ida bu ishning tagiga yetish mumkin edi. Chunonchi Alloh taolo navbatdagi bir oyatni tushirib, bu masalani butkun oydinlashtirdi. Ayting ey Muhammad, qasamki, agar bor insu jin mana shu Qur'onning o'xshashini keltirish yo'lida birlashib bir-birlariga yordamchi bo'lsalar-da, uning o'xshashini keltira olmaslar. Al-Isro surasi 88-oyat. Nabiy akram sallallohu alayhi vasallam insonlarga yetkazgan ilohiy muqaddas bir kitob bo'lmuş Qur'onni uydirma inson kalomi deganlarga haq va adolat bilan fursat berildi. Unga o'xshash bir kalomni aytishning uddasidan chiqsalar, tamom. Shu bilan Muhammadning da'vosi nihoyasiga yetar, mag'lubiyatga uchrar edi. Alloh kalomidir deya taqdim etilayotgan Qur'on arab tilida. Mushriklar esa arabchaning eng mukammal jihatlarini ham chuqur biladigan, adabiyotga zo'r havas bilan qaraydigan qavmlardan edilar. She'r o'qishar, o'qiganda ham juda mukammal, turganni yugurtiradigan, yugurganni to'xtatadigan, janjal chiqarishga yoki janjalni to'xtatishga qodir she'rlarni o'qir. Ham nasr yo'lida, ham nazm yo'lida istagan adabiy ifodani tanqid qila olishar edi. Ularning orasida Damashqdan to Yamangacha dong'i ketgan shoirlar bor edi. Ularga bir necha og'iz shirin so'z va maqtov aytilsa yoki bir nechta qizil tuya va'da qilinsa kifoya. Bu ulkan muammo tez hal bo'ladi qo'yadi. Abu Jahlga xush xabar jo'natildi. Agar Qur'onning kalomiga o'xshash bir so'z yoki bir kitob xitob aytilsa, bu masalaga barham beriladi deyildi. Ammo bu xushxabar uni xursand qilish o'rniga damini ichiga yuttirdi. Abu Sufyon ham jim bo'lib qoldi. Ahnas ibn Sharik ham bosh egdi. Men sizlarga Muhammad hikoya qilayotgan afsonalardan ham qiziqroq masallar aytib berishi mumkin degan Nadir ibn Horis ham go'yoki og'ziga talqon soldi. Insu jinlar birlashib bir-birlariga yordamchi bo'lsalar ham bu Qur'onga o'xshash kalomni keltira olmaslar deyilibdimi? Ajabo. Oho, shu ham ish bo'ptimi? Qani ko'raylikchi deya yeng shimarib Qur'ondan ham go'zal nasriy yo nazmiy asarni o'rtaga qo'ygan kishiga kim nima ham deya olardi. Ammo bunga hech kim jur'at qilmadi. Tog'ni o'rnidan qo'zg'atish, ummonlarni suzib o'tish, balki kimnidir, ammo bu ilohiy kalomga o'xshashini yaratish kimsaning qo'lidan kelmasdi. Shu tariqa bunday musobaqaga chorlov javobsiz qoldi. Mana Qur'onga teng keladigan kalomni men bayon etaman deydigan bir mard topilmadi. Bu orada Fil surasi tushirildi. Ey Muhammad, Parvardigoringiz fil egalarini qanday halok qilganini ko'rmadingizmi? U zot ularning Ka'batullohni vayron qilish uchun qo'llagan barcha hiyla nayranglarini barbod qilmadimi? U zot ularning ustiga sopoldan bo'lgan toshlarni otadigan to'p-to'p qushlarni yuborib, ularni qurt qumursqalar tomonidan chaynab tashlangan samon kani kabi
ilma teşik qilib yubordi. Bu oyatlarni eshitganlarning xayolida bundan 47-48 yil muqaddam bo'lib o'tgan fojiali voqea qayta jonlanganday bo'ldi. 60 ming kishilik juda katta bir qo'shinning bir necha daqiqada yo'q osmondan yomg'irdek yoqqan mayda toshlar bilan mahv etilishi oldilariga solib haydab kelgan filning Ka'ba tomonga yurishdan chekinishi va shunga o'xshash g'aroyib hodisalar. Qubas ibn Ashyam o'sha zamonda zamonga oid xotirasini bunday bayon etgan edi. Onam meni orqasiga opchib oldi. Abraha lashkari yer bilan yakson bo'lgan joyga bordik. Filning sasib ketgan ko'kimtir jasadi meni shu qadar qo'rquvga soldiki, o'shanda biz ko'rgan manzarani eslasam, hanuzgacha ko'z oldimdan ketmaydi. Rasulullohdan achchiq bir mag'lubiyatga uchragan mushriklar buning alamini qanday olish haqida tinimsiz bosh qotirdilar. Ibn Abu Kabsha umr bo'yi urinsak ham qo'limizdan kelmaydigan bir ishga taklif etib bizni sharmandayu sharmisor qildi. Endi biz ham unga qiyomat kunigacha urinib uddasidan chiqa olmaydigan bir ishni taklif etaylik. Shundagina uni mag'lub etamiz degan fikr o'rtaga tashlandi. O'sha zahoti turli tuman mulohazalar yog'ila boshladi. Shoshmanglar birodarlar. U shunday bir ish bo'lishi kerakki, undan mushkulroq bir ishni topish mumkin bo'lmasin. O'rniga mana bunday qilsak bo'larkan deyilmasin. Bu ham to'g'ri fikr edi. Boshqalar egildi. Zehnlar butkul shu muammo bilan band bo'ldi. Daraxtni yurgizsin, suvni teskari tomon oqizsin. Lekin bu takliflar ma'qul ko'rilmadi. Nihoyat Abu Jahl fikr bildirdi. Oyni ikkiga bo'lsin. Bir bo'lagi bir tepalikning, ikkinchi bo'lagi boshqa tepalikning ustida charaqlab tursin. So'ngra yana birlashtirib asl holiga qaytarsin dedi. Bu gap hammaga ma'qul bo'ldi. Yuzlarda tabassum balqidi. Hech kim bundan zo'rroq taklifni kirita olmas edi. Ko'kda charaqlab turgan, yetishish mumkin bo'lmagan oyga kim ham hukm o'tkaza olardi? Bu hatto tasavvur qilib bo'lmaydigan bir ish edi. Valid Abu Jahlga minnatdorona boqdi. Ofarin, yo amir, hech kim bundan mushkul, bundan qiyinroq bir ishni o'ylab topa olmas edi dedi. Bugundanoq Ibn Abu Kabshaning mag'lubiyatini ko'rib turgandayman dedi Umayya. Utba esa agar bu safar ham bizni mag'lub etsa deyayotgandek edi. Valid uni so'zini bo'ldi. Yo'q, ey Utba, bu safar uning mag'lub bo'lishiga ishonaver dedi. So'ngra nigohlarini Abu Jahlga qadadi. Obbo, cho'chqa ey dedi. Keyin boshqalarga qarab davom etdi. Na qadar mug'ombir odam ekanini bilsangiz edi. Abu Jahl bu iltifotdan mamnun bo'lib ketdi. Rahmat senga amakijon dedi. Abu Lahab ham Abu Jahlni qutladi. Uning bema'ni behuda davosi mana endi barbod bo'ladigan bo'ldi. Va sen Hoshimiylarga isnod keltirgan bu payg'ambarlik safsatasiga barham berasan. Men boshliq barcha Hoshimiylar buning uchun sendan juda minnatdor bo'lamiz, ey amir dedi. Bu majlis Makka'dan 8 chaqirimcha naridagi Mino degan joyga o'tkazildi. Risolat taxtining oxirgi va eng ulug' sultoni janobi payg'ambarimiz ham o'sha kuni Minoda edilar. U zotning o'zlari to'plangan joyga taklif etishlari qoldi xolos. Xabar jo'natildi, ko'rishmoqchi bo'lganlari bildirildi. Allohning seviklisi sallallohu alayhi vasallam taklifni qabul qilib,
ularning yoniga keldilar. Bizga payg'ambarligingga doir nima xohlaysizlar? Oyni ikkiga bo'l, dedi Abu Jahl. Bir parchasi Abu Qubays Safo tepaligi, ikkinchi bo'lagi Qayqa on tepaligi ustiga kelsin. Buni hamma ko'rganidan so'ng bu ikki parcha bir-biriga yopishsin. Agar haqiqatan payg'ambar bo'lsang, shuni qilasan. Eplay olmasang, hikoyang bu yerda tugaydi. Nabiy akram sallallohu alayhi vasallam mayli dedilar. Alloh taolo sizlar aytayotgan ishni ro'yobga chiqarsa nima bo'ladi? Mening haqiqatan payg'ambar ekanimga ishonasizlarmi? Albatta dedi Amr ibn Hishom. Bo'lmasam Parvardigorimdan shunday bo'lishini tilayman. Abu Jahl qo'shib qo'ydi. Sharti bor bu taklifimiz bugun kechasi amalga oshishi kerak. Boshqa kun emas. Yig'ilish tugadi. Rasululloh bu yerdan ketganlaridan keyin Uqba ibn Abu Muayt andishalandi. Biz talab qilgan mo'jizani agar ko'rsatsa, iymon keltiramiz deb so'z berdingiz. Ey Amr, agar oyni ikkiga bo'lsa, haqiqatan unga payg'ambar deb ishonamizmi? Deya Umayya ham taraddudini izhor etdi. Hech qachon, hech qachon. U biz talab qilgan narsani bajara olmay, adoyi tamom bo'ladi va bu masala shu yerda yopiladi deb Abu Jahl yer tepindi va so'zida davom etdi. Mino tuproqlari abadiyan g'alabamizning kuyini ijro etgay. Biz uning payg'ambarligiga aslo ishonmaymiz. Har ikki tarafni ham sabrsizlik, hayajon qopladi. Mu'minlar Rasulullohga qilingan bu taklifni eshitgach, Allohga sig'ina va iltijo qila boshladilar. Allohim, sevikli payg'ambarimizga yordam ber. Har bir nafasda shu duo, har odimda shu iltijo takrorlanardi go'yo. Tillar so'zlamas, dudoqlar qimirlamas, qalblar riyodan yiroq bir samimiyat va hayajon yo'g'rilgan bu iltijolarni tilga chiqarmay turiboq Robbil olaminga yuraklardagi jamiki sirru asrordan xabardor buyuk Mavloga havola etar edi. Mushriklar bayramona kayfiyatda, boshlari har vaqtdagidan ham tik va mag'rur. Bir necha soat keyin qozonilajak buyuk g'alabani hozirdanoq nishonlayotgan edi. Ularning nazarida tunda oxirgi va og'ir zarba berilib, Ibn Abu Kabshaning ham uning yo'liga kirganlarning ham hisob daftarlari shu kecha yopilg'usi edi. Mushriklar bir-birlarini tabriklashardi. Bu gal Amr ibn Hishom jon joyidan ushladi, lekin burchakka shunday siqib qo'ydiki, endi qo'ldan qutulolmasligi aniq va hokazo gap so'zlar. Shoshqaloqlik nimaligini bilmaydigan quyosh har kungiday o'z vaqtida botadi. Kun g'ira-shira qoraya boshlaganida sharqdan xafif bir oydinlik paydo bo'ldi. Sal o'tmay endi 14 kunni oshatgan oy asta-sekin ko'rina boshladi. Odamlarning qalbini so'ngsiz hayajon qamrab olgan. Bu hayajon tobora shiddatlanib borar edi. Nafas olishlar qiyinlashdi. Yuraklar bo'g'izlarga tiqilguday bo'ldi. Mana oy ham tug'di. Tug'ish ham gapmi? Odam baravar balandladi. Qarab tur, hozir qamdoshing qo'liga bir qilich oladi. Oyni o'rtasidan bo'lib tashlaydi. So'ng ikkala bo'lagini ikki tomonga tepib yuboradi. Qarabsanki, biri bu tarafga, ikkinchisi anavi tomonga qarab dumalaydi. So'ngra bir hushtak chalib, kelinglar arslonlarim desa yana chopqillab kelishadi.
kesatiqlar ketidan qaqqahalar. Abu Jahl, Abu Sufyon, Abu Lahab, Valid, Nadir kabi ashaddiy kofirlar bu joyda turisholmas. U yoqdan bu yoqqa borib kelishar, atrofda gap-so'zlarga penxona quloq tutishar edi. Ko'kda bitta ham bulut parchasi ko'rinmaydi. Quyosh botishi bilan yulduzlar birin-sirin ko'rina boshladi. Behisob darajaga yetdi. Go'yoki ular ham iymon bilan kufr o'rtasidagi bu kurashni tomosha qilishga chiqqanday edi. Oy har doimgiday sokin, bir ozdan so'ng uning ostida qilinajak mislsiz bellashuvdan bexabar muhtasham ammo yorqin siymosi bilan dunyoni zimiston qorong'uligidan qutqarayotganidan baxtiyor necha ming yillardan buyon Allohning amriga bo'ysunib yaxshi yomon millionlab insonga zamon o'tayotganidan darak berib kelar. Ba'zan nozik bir hilol, ba'zan yumaloq barkash shaklida ko'rinib, quyosh botgan zimiston qorong'ulikka mubtalo bo'lgan kishilarga yo'l ko'rsatar edi. İlk inson yaratilganidan buyon davom etayotgan iymon va kufr mujodalasini yulduzlar kabi u ham ko'kdan tomosha qilib kelgan isyonchi, zulmkor, haqsiz insoniylik chegarasidan oshib, buyuk Allohga qarshi gumrohlik qilgan ko'plab qavmlarning yer bilan yakson etilishiga shohid bo'lgan edi. Suvga cho'ktirildi, to'fonda halok qilindi, shiddatli zilzilalar vujudga keltirilib, yerga yuttirildi. Bularning hammasini ko'rdi u qavmlarning har biri payg'ambarlaridan mo'jiza ko'rsatishni talab etgan. Shunda ham ishonmagan, oqibatda boshlariga baloni sotib olgan edilar. Ammo oyni ikkiga bo'lishni talab qilish o'tgan ummatlardan hech birining xayoliga ham kelmagan edi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Robbil alaminning cheksiz rahmat va marhamatiga benihoya karam va ehsoniga suyandilar. So'ngra mislsiz bir itoatgo'ylik ila natijani kuta boshladilar. O'zlarini payg'ambar qilib jo'natgan buyuk Alloh albatta yordamsiz qoldirmaydi. Albatta mushriklar oldida suyukli rasulini uyaltirib qo'ymaydi. Atrofda ancha-muncha chora-tadbirlar ko'rib qo'yilgan, mushriklar g'alaba qozonganlariga 100% ishonib qolgan edilar. Go'yo bir ozdan so'ng Muhammad ibn Abdulloh "Men taslim bo'ldim, payg'ambarlik da'voyimdan voz kechdim" deydi-yu, ular musulmonlarga qarshi harakatga o'tishadi. Ularga achchiq saboq berishadi. Bu orada oy anchagina yuksalib qoldi. Shu vaqt ko'rib turgan ko'zlar ham ishonmaydigan hodisa ro'y berdi. Oy haqiqatan ikkiga bo'lindi. Orasiga pichoq kiradigan darajada yorug' paydo bo'ldi. Abu Jahl shoshib qoldi. "Nadir, nadir!" deya baqirdi. "Nima deysan, Xudo urg'ur? Ko'ryapsanmi shuni?" Nadir joni azob ichida zo'rg'a javob berdi. "Ko'r emasman, ko'rib turibman." Qayta-qayta tikilib, hech ishongilari kelmaydi. Oyning ikki parchasi borgan sayi bir-biridan uzoqlashayotganining guvohi bo'ldilar. Endi inkor etishning hech iloji yo'q edi. Mushriklarning yuragi qinidan chiqib ketganidan nima qilishlarini bilmay qolishdi. Nihoyat oyning bir parchasi Abu Qubays, ikkinchi parchasi esa qarshi tomondagi Qayqaon tepaligining ustiga borib turdi. Shunda payg'ambar alayhissalom yonlaridagilarga "Shohid bo'linglar" dedilar. Keyin ikki kishiga alohida xitob qildilar. "Ey Abu Salama ibn Abul Asad,
Ey Akram Arkam idin Abul Arkam şohid bo'linglar. Keyin oyning ikki parchasi bir-biriga yaqinlasha boshladi. Nihoyat bir odimlik, bir qarichlik masofa qoldi. Ora-sira zo'rg'a pichoq kiradigan darajada yoriq xiyol miqdor turdi. So'ng u ham yo'q bo'ldi. Oy bir muddat bemisil jang maydoniga aylangan, endi asl holiga qaytib yana avvalgidek sokinlik va salobat kasb etgan edi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ularga va'dalarini eslatib, iymon keltirishni taklif qildilar. Biroq foydasi bo'lmadi. Zo'r bir g'alabani kutgan edilar. Uzil-kesil mag'lubiyatga uchradilar. Bu hol mushriklarni sarosimaga solib qo'ydi. Sarosimadan birinchi bo'lib Abu Jahl qutulganday bo'ldi. Muhammadning sehrini ko'rdinglar. Mukammal sehr qildi. Bu yengib bo'lmaydigan sehrdir. U ovozi boricha baqirar, shallaqlikdan boshqa yo'l tutishning iloji qolmagan edi unga. Oy yorildi degan gap behuda. U ko'zlaringizni bo'yadi, sehrlab qo'ydi, bo'lmagan ishni bo'lganday qilib ko'rsatdi. Natija qanday bo'larkan deya tahlikada turgan mu'minlar ham ro'y bergan hodisadan dab durust o'zlariga kelolmadilar. Hech kim sen iymon keltiraman deb so'z bergan eding, darrov iymon keltir, aksincha deydigan holda emas edilar. Abu Jahl payg'ambarimizning qarshilariga chiqib, sen zo'r sehrgar ekansan, favqulodda sehr qilding, ko'zlarimizni bog'lading, bo'lmagan narsani bo'lgandek ko'rsatding. Lot va Uzoga ming bora qasam ichamanki, dunyoda sendan ham zo'rroq ko'zbo'yamachi yo'q. Ammo bir kecha kun o'tsin, bizni lo'killatganing va yolg'onchiliging o'shanda fosh bo'ladi. Bizni sehrlagandirsan, lekin olisdagilarning ko'zlarini bo'yay olmaysan. Shahar tashqarisida keladigan odamlardan surishtiramiz, siring ochilib qoladi. Nihoyat bir karvon keldi. Hol ahvol so'rashgach, oyning yorilgani haqida gap ochildi. Abu Jahl: Muhammad ibn Abdulloh bizning ko'zlarimizni shamg'alat qildi. Shuning uchun sizlarni poylab turgan edik. Yo'lda biron antiqa hodisani ko'rgan ko'rmaganliklaringizni bilmoqchimiz dedi. So'rashga so'radilar-u, so'raganlariga pushaymon bo'ldilar. Chunki karvondagilar ham yo'lda xuddi shunday bir hodisaning shohidi bo'lgan dedilar. Birlari olib, birlari qo'yib, oyning ikkiga bo'lingani voqeasini butun tafsiloti bilan hikoya qilib berdilar. Abu Jahlni go'yo pichoqsiz so'ydilar. U sho'rlik ruhan ezildi, parishon bo'ldi. Bir tog'ni bir joydan ikkinchi joyga ko'chirsa ham bunchalik holdan toymas edi balki. U boshqacha javobni kutgan. Musofirlar u hodisani ko'rmadik desalar, borib Rasulullohni armoni chiqqunicha so'kmoqchi edi. Nochor, noiloj bir sehr bu, mislsiz sehrdan bo'lak narsa emas deyishdan nariga o'tolmadi. Bu orada farishta Jabroil Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga janobi haqning salomini keltirdi. Ushbu hodisalarga aloqador quyidagi oyatlarni u zotning qalblariga muhrladi. Qiyomat soati yaqinlashib qoldi va oy ham ikkiga bo'lindi. U mushriklar bir mo'jiza ko'rsalar, undan yuz o'giradilar va bu har doimgi sehr-ku deydilar. Ular payg'ambarni yolg'onchi qildilar va havoyi nafslariga ergashdilar. Har bir ish joyini topgusidir, ya'ni garchi kofirlar yuz o'girsalar da bu haq din yer yuzida qaror topadi. Holbuki ularga ilgari o'tgan kofirlarning
xabarlaridan iborat bir narsa yetuk hikmat keldi ki, bundan kufru zalolatdan tiyilish lozim ekani o'qituvchi ibratlar bor edi. Lekin ular o'zlarining kufrlaridan tiyilmadilar. Bas, ularga hech qanday ogohlantirish foyda bermas. Ey Muhammad, endi siz ulardan yuz o'girasiz. Varazli istaklar. Oradan kunlar o'tdi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga mushriklardan yana bir taklif keldi. Kel, bir masala yuzasidan suhbatlashib olaylik deyishgan edi ular. Borsalar, mushriklarning mashhur boshliqlari kutib olishdi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam oyning ikkiga bo'linishini, hodisasining nechog'lik haq ekanini aniqlash uchun bu mushriklar yon atrofdan shu xususda so'rab surishtirganlarini bilardilar va endi haqiqatni tan olishgan bo'lsa kerak deb o'yladilar. Ammo mutlaqo boshqacha vaziyatning ustidan chiqdilar. Seni bu yerga chaqirishimizning boisi endi sen bizdan uzr so'rashing kerak, ey Muhammad. To'g'ri, seni tug'ilganingdan beri taniymiz. Pokiza, halol yashaganingni bilamiz. Shuning uchun ham senga Amin ishonchli laqabini berdik. Ammo oxir-oqibatda sen hech kim bilmaydigan bir dinni o'rtaga chiqarding. Bizning dinimizni va butlarimizni ayblading. Aqli joyida bo'lgan qanchadan qancha kishilarimizni ahmoqqa chiqarding. Jamoalarni tarqatding. Otani boladan ajratding. Oramizda yuzaga kelgan ziddiyatlarga biz emas, sen aybdorsan. Shundan keyin bir paytlar utba qilgan taklif va va'dalarni eslatishdi. Bunisi endi o'ta ketgan yuzsizlik edi. O'zlarini shunday tutishardiki, oy hodisasida xuddi Rasululloh emas, ular g'olib kelganday gap ohanglarida ham dag'dag'a do'q popsa. Sizlar va'da qilayotgan narsalarning birontasi menda yo'q. Lekin mol-mulkingizga egalik qilish, sharaf sohibi bo'lish, saltanat surish kabi niyatim ham yo'q. Alloh taolo meni sizlarga payg'ambar qilib jo'natdi. Muqaddas kitobini tushirdi. Sizlarga ne'mat va mag'firatdan, azobdan xabar yetkazuvchi bo'lishimni buyurdi. Men sizlarga Robbimizning risolatini yetkazdim. Sizlarga samimiy munosabatda bo'ldim. Men Robbimning risolatini tabliğ etayotirman va sizlarga yaxshilikni ravo ko'raman. Agar men olib kelgan bu dinni qabul etsangizlar, dunyo va oxiratda eng ulug' sharafni nasibani qo'lga kiritgan bo'lasizlar. Agar maqbul ko'rmasangiz, sizlar bilan mening oramizda Alloh hukm bergunga qadar sabr qilaman. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam so'zlarini tinglab o'tirganlardan biri: "Yo Muhammad, sen aytgan narsalarni qabul eta olmaymiz. O'zingga ham ma'lumki, yurtimiz tor, tirichiligimiz tang ahvolda. Parvardigoringdan so'ra, shu tog'larni o'rtadan olib, yurtimizni kengaytirsin. Shom va Iroqdagi soylar kabi ariqlar oqizib qo'ysin. To'qlik, farovonlikka erishaylik. O'tgan bobolarimizni tiriltirib bersin. Xususan Husay ibn Kilobni yaxshi chol edi. Undan sening dining haqida haqmi yo botilmi ekanini so'rashimiz kerak. Agar istaklarimizni bajarsang, Husay ham diningni haq desa, barchamiz seni tasdiqlaylik. Agar botil desa, seni yolg'onchi deb bilaylik." Bu so'zlarning bari bema'ni va behuda edi. Haqiqatni izlovchi insonga yarashmaydigan so'zlar. Ularning talablari qondirilgan taqdirda ham iymon keltiradilarmi? Payg'ambar insonlarga mo'jiza ko'rsatish uchun yuborilmaydi. Ammo insonlar ulardan payg'ambar ekanligiga hujjat talab qilsalar,
albatta bajarishlari kerak va payg'ambarliklarini isbotlashi lozim. Bunday mo'jiza mukammal shaklda hammaning ko'zi o'ngida hech kim e'tiroz bildira olmaydigan tarzda ko'rsatildi. Shunday ekan, qayta-qayta mo'jiza istash mazah qilish emasmi? Bundan maqsadlari nima? Mening vazifam bu emas dedilar janobimiz. Mening vazifam insonlarga haq dinni tabliğ etishdir. Qabul qilsangizlar, dunyo va oxiratda eng buyuk nasibani qo'lga kiritgan bo'lasizlar. Qabul etmasalaringiz, sizlar bilan oramda Alloh o'z hukmini berguncha sabr etaman. Uning sharafli buyrug'ini bajarishga g'ayrat qilaman. Bu talabimizni bajarishdan bosh tortding. U holda Parvardigoringdan so'ra, payg'ambarligingni tasdiqlaydigan bir farishta yuborsin. U farishta seni bizdan qo'riqlasin. Bu farishta bizga oltindan, kumushdan saroylar, bog'lar qurib bersin. Biz ham senga bu ishingda yordam beraylik. Sizlar so'rayotgan ishlar mening zimmamda emas. Parvardigorim mendan bularni so'ramaydi. Meni bunday ishlarga vazifador qilmagan. Men sizlarga Allohning ne'matlari haqida müjde yetkazuvchi, azobidan ogoh etuvchi bir elchiman. Xo'p, Parvardigorim istasa qiladi, deyapsan. Qani osmonni ustimizga parcha-parcha qilib tushir, agar bu ishni ado etmasang, aslo payg'ambarligingga ishonmaymiz. Bu Allohning ishi, xohlasa qiladi. Gap cho'zilib mazaq tusini oldi. Allohni va farishtalarni chaqir ko'raylik. Osmonga chiq. Yulduzlardan bir qasr qurdir. Kabi kurakda turmaydigan talablarni qo'ya boshlashdi. Ish jiddiylik chegarasidan chiqib ketgach, Rasululloh ularning oldilaridan ketdilar. Ammalari Otikaning o'g'li Abdulloh ibn Abu Umayya ul zotning orqalaridan ergashdi. Yo Muhammad, qavming senga shuncha taklif etdi, qabul etmading. So'ngra toki Alloh huzuridagi darajangni bilish uchun o'zlariga ayrim narsalarni so'radilar. Ularni ham qila olmading. Va'da qilgan azobingni hoziroq keltirishingni so'radilar. Qo'lingdan kelmadi. Qasamlar bo'lsinki, senga mutlaqo ishonmaymiz. Hatto ko'k to'qiga bir narvon qo'yib o'z ko'z o'ngimizda u yerga chiqsang va yozuv yozilgan bir sahifa olib kelsang, sen bilan birga 4 ta farishta ham sening payg'ambar ekaniga shohidlik qilish uchun kelsalar, ont ichamizki, shunda ham senga ishonmaymiz, seni tasdiq etmaymiz. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam hech narsa demadilar. Deyishlariga hojat ham yo'q edi. Shuncha ishlarni qilsang ham baribir ishonmaymiz deb turgan odamlarga nimani ham o'qtirib bo'lardi. Bular shunchalik iflos g'arazgo'y edilarki, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam uyga g'amgin qaytdilar. Xalqini jaholatdan saodatga da'vat etgan, ammo evaziga faqat dushmanona muomala ko'rgan, nohaq haqoratga uchragan, mazah qilingan inson albatta xafa bo'ladi-da. Ammo vahiy farishtasi Jabroil alayhissalom nabiylar maqomining sultonini kutayotgan mushriklar bilan bo'lgan uchrashuv ma'naviyat olamidan kuzatilib turganini bildiruvchi bir taskinbaxsh oyatlarni bu zot sharifning pokiza qalblariga yozish uchun kelgan edi. Va dedilar: "Toki bizlar uchun mana shu yerni yorib bir chashma chiqarib bermasang, biz senga hargiz iymon keltirmaymiz. Yo sening xurmozor, uzumzor bog'ing bo'lib, uning o'rtasidan yorib daryolar paydo qilmasang, yoki o'zing da'vo qilganingdek osmonni ustimizga parcha-parcha qilib tushirmaguningacha, yoki Alloh va farishtalarni oldimizga keltirmaguningcha, yoki sening oltindan bir uyning
uying bo'lmaguncha yoxud o'zing ko'z oldimizda osmonga ko'tarilmaguningcha hargiz senga iymon keltirmaymiz. Toki bizlarga o'qiydigan biror kitob tushurmas ekansan, bu osmonga ko'tarilishingga ham hargiz ishonmaymiz. Ayting ey Parvardigorim, men faqat elchi, payg'ambar bir odam edim-ku. Odamlarga hidoyat kelgan paytida faqat Alloh farishtalarni emas, balki odamzotni payg'ambar qilib yuboribdimi? Degan so'zlarnigina ularning iymon keltirishlaridan to'sdi. Ayting, agar bu yerda odamlar emas, balki farishtalar maskan tutib yurganlarida edi, albatta biz, ya'ni Alloh, ularga osmondan farishta payg'ambarni tushirgan bo'lar edik. Ayting, men bilan sizlarning o'rtamizda Allohning o'zi yetarli guvohdir. Albatta u bandalaridan ogoh va ularni ko'rib turuvchi zotdir. Al-Isra surasi 90-96 oyatlar. Har kelishida alohida bir joziba va alohida bir badiy uslubda keluvchi Qur'on oyatlari odamlarni har gal yangi bir ta'sirchanlik ila larzaga solar, o'xshashini keltira olmasliklarini har gal ularning ongiga yanada mustahkam qilib muhrlar edi. Mushriklar yengilishini bila turib qayta-qayta maydonga tushiraveradigan va bot-bot mag'lubiyatga uchraydigan ayanchli polvonga o'xshashardi. Mag'lubiyat alamini biror 100 marta tortgan bo'lsa ham, lekin hanuz tavba qilishmagan edi. Koshki Qur'on bir tush Abu Lahabning o'g'illaridan Utayba bir kuni Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning Qur'on o'qib o'tirganlari ustidan chiqib qoldi. Yuzga tupurgandek bir badbaxtlik qilib o'tdi. Ketidan Allohim jonivorlaringdan birini uning boshiga balo qil duosi Janobi Haqqa yo'naldi. Utayba jigaridan tutilganini his qila uzoqlashdi. Bir kuni Tulayb uyiga ajib bir holatda kirib keldi. Nima bo'ldi o'g'lim? Tog'amning o'g'li keltirgan dinga kirdim onajon, dedi Tulayb sevinchi ichiga sig'may. Yaxshi qilibsan bolam, uni doim qo'llab-quvvatlash sening vazifangdir, dedi ona. U payg'ambarimizning ammalari arvo edi. Muhtaram o'quvchilarimizning yodida bo'lsa, Tulayb ilgari payg'ambarimizning eshiklari ostonasida najosat to'kmoqchi bo'lgan Uqba ibn Abu Moidning ta'zirini bergan edi. Siz nega jiyaningizni qo'llab-quvvatlamayapsiz, onajon? Nega uning diniga kirmayapsiz? Akangiz Hamza ham musulmon bo'lib, dedi Tulayb. Bu xususda ko'p gapirishga ehtiyoj qolmadi. Ona shahodat kalimasini aytib, jiyanining payg'ambarligini tasdiqladi. Ketidan singlisi, ya'ni payg'ambarimizning yana bir ammalari Sofiya ham islom dinini qabul qildi. Yakkama-yakka olishuv. Ruqona ibn Yazid bir kuni Makkadan tashqarida aylanib yurganida Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni ko'rib qoldi. Bu qulay bir tasodifmi yoki fojialarning boshlanishimi deb o'yladi. Yolg'iz edi, yonida unga yordam beradigan hech kimi yo'q edi. Yakkama-yakka olishi yoki indamasdan o'z yo'lida davom etishi mumkin edi. Aslida bir necha kishini birdan yiqitishiga Ruqonaning ishonchi komil edi. Ammo ko'kdagi oyni ham hukmiga yurgizgan sehrgarga bir nima qilib bo'larmidi? Ey Ruqona, Allohdan qo'rqmaysanmi? Seni da'vat qilayotganim ushbu dinga kirmaysanmi?
Sening payg'ambar bo'lganingni bilsam, so'zlayotganlaring rost ekaniga ishonsam, hech ikkilanmay qabul qilardim. Juda soz, sen bilan kurash tushib yelkangni yerga ishqalasam, payg'ambar ekanimga ishonasanmi? Ruhona mushtumini tugdi. Endi bunday taklifni rad etib bo'lmasdi. Men roziman. Xo'p, u holda kurashamiz. Ruqona faqat mana shu yo'l bilan niyatiga erishishi mumkin edi. Ushbu qulay fursatdan oqilona foydalansa, mislsiz bir ishning uddasidan chiqqan bo'lardi. Bir-birlarining yelkalaridan tutdilar. Rasul akram sallallohu alayhi vasallam uni bir silkitganda yoq yiqitdilar. Yelkasini yerga ishqaladilar. Ruqona qarshilik ko'rsatishga ham ulgurmay qoldi. Nima bo'lganini hali anglab yetmasdan zo'rg'a o'rnidan turdi. "Yo Muhammad, yana bir marta kurashaylik," dedi. Bekorga bunday demagan edi u, chunki raqibining osongina bunday bir natijaga erishganini hatto tushida ham ko'rsa ishonmasdi. Nazariga ilmadi. Ahamiyat bermadi va shu beparvoligining jazosini achchiq mag'lubiyat bilan topdi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bu taklifni qabul qildilar. Ruqona juda ham suyunib ketdi. Bu dafa Rasulullohning yelkalaridan qattiq ushladi va albatta g'olib bo'lish ishtiyoqida ayovsiz siqdi. Ammo ko'z ochib yumguncha bo'lmay yana yerga yiqildi. Hech narsani tushunmay qoldi. Qanday yengilganini ham farqlay olmadi. Sharmanda bo'lgan edi. U yoq, bu yoqlarda ko'pchilikning orasida Ruqona bilan kurash tushdim. Bir emas, ketma-ket 2 marta mag'lub etdim deyishi mumkin edi. Endi quraysh orasida ko'krak kerib yurish unga harom bo'ldimi? Yana bir kurashsak deyman, rozimisan ey amakimning o'g'li? Bu taklif ham qabul qilindi. 3-chi marta yelkalar tutashdi. Ruqona kurashga bo'rondek otildi. Qarori qat'iy edi, ammo bu ham yordam bermadi. Bir zumda yana yerga quladi. Hech e'tirozga o'rin yo'q. Bir haqiqat shundan iborat ediki, va haybat bir polvon kichkina bir bolani qanday qilib to'pdek irg'itsa, xuddi shunday bo'lgan. Ruqona nafasini rostlaguncha yerga ag'anab tushgan edi. 4-chi marta yana kurashni taklif etishga andisha qildi. Uni yenga olmasligiga 100 emas, 500 karra ishongan edi. O'rnidan turdi. Men guvohlik beramanki, ey Muhammad, sen tengi yo'q bir jodugar ekansan. Xudo haqqi, ushbu o'rtamizda bo'lib o'tgan kurash ham aql bovar qilmaydigan ishdir, dedi. Xohlasang bundan ham g'aroyib hodisani ko'rsataman senga. Ko'rsat, dedi Ruqona. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam oldinda turgan bir daraxtga qarata xitob qildilar. Allohning izni bilan yonimga kel. Ruqona ko'zlariga ishonmay qoldi. Yerni yorilgan daraxt xuddi tuproq ustidan yurib kelayotgandek ilgarilar edi. Daraxt o'tib bo'lgan joy o'sha zahotiyoq yana asl holatiga qaytardi. Keldi, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam qarshilarida to'xtadi. Ruqona tushunmi, o'ngimmi degandek barmoqlarini tez tishlab ko'rdi. Uyg'oq ekan, beshak, ammo hozir qarshilarida turgan daraxt bir necha daqiqa oldin 100 qadamcha narida turgan ham haq edi. Sarvari olam sallallohu alayhi vasallamga o'girildi. Chin qalbimdan ishonch bilan aytamanki, umrimda bunday sehrni ko'rmaganman. Endi bu daraxt o'z joyiga qaytsinchi. Ruqona bu ko'rgan mo'jizasini qadrini bilmasdi. Yaxshilikka yo'ymadi. Allohning qudrati haqida o'ylashni ham istamadi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam unga achinib qaradilar. So'ng daraxtga o'girilib,
Allohning izni bilan o'z joyinga qayt dedilar. Daraxt kelgan yerga keta boshladi. Borib avvalgi joyiga o'rnashdi. Ruqona bu yerdan tom ma'noda mag'lub va parishon bo'lib qaytdi. Mushriklarning yoniga borib bunday dedi. Sizlar Muhammadning yordami bilan butun dunyoni qoshlaringizda chik tiz cho'ktirsalaringiz bo'ladi. Men undan ko'ra nafasi o'tkirroq jodugarni umrim bino bo'lib ko'rgan emasman. Nima bo'ldi ey Ruqona deb so'rashdi mushriklar. Ruqona bo'lib o'tgan voqeani bir boshdan so'zlab berdi. Bir kuni sahobalardan biri: "Ya Allohning rasuli, jahiliy davrida qilgan xatolarimiz, gunohlarimiz uchun ham javobgar bo'lamizmi?" deb so'rib qoldi. Davrada o'tirganlarning ko'ngildagi savol edi bu. Har birlarining o'sha davrda ozmi ko'pmi xatolari, gunohlari bor edi. Bu xotiralarning aksari alamli, odamni uyaltiradigan edi. Ayniqsa Umar ibn Xattobning butun vujudi titrab ketdi. U qilgan gunohlarning son sanog'i yo'q. Bir necha yildan beri mu'min musulmonlarga yetkazgan aziyatning o'zi yo'q, boshqa hisobga ehtiyoj qoldirmaydigan darajada edi. Hamma Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning javoblarini tahlika ichra kuta boshladi. Nihoyat javob yangradi. Islomga kirganidan keyingi hayotini sog'lom tarzda kechirgan kishi jahiliya davridagi hayoti uchun javobgar bo'lmaydi. Ammo musulmon bo'lganidan keyin ham gunohda davom etsa, oldingilari uchun ham javobgar bo'ladi. Irodasini yaxshilik yo'lida qo'llay olgan mu'minlar uchun ajoyib bir xushxabar edi bu. Allohning cheksiz rahmat va marhamati iymon keltirgan va iymoniga sodiq qolib solih amallarni bajaruvchilarni shu zaylda mukofotlar edi. Ammo bu mujdani eshitsa ham Umar astoydil, endi hamma narsa boshidan boshlanar ekan, xotirjam bo'lsam ham bo'laverar ekan deya olmas edi. Masalan, dod faryod ichida tiriklayin tuproqqa ko'milgan qizi va holdan to'aguncha kaltaklangan kishilar nima bo'ladi? Bu ishlari beqiyos bir zulm edi. Bu zulmining asorati Allohga sajda qiluvchi insonlarning yuzlarida, ko'ksida, yuragida hanuz armon bo'lib, tog' bo'lib turardi. Ularni rozi qilgan bo'lsa ham, o'rtada o'rtanayotgan vijdon bor. Bu vijdon azobidan qutulish oson emas. Mu'minlar uning islomga kirishini ulkan ne'mat va da'vat deb baholadilar. Uning himoyasida o'zlarini bemalol his etib boradigan joylariga uning yonida xotirjam, hech narsadan qo'rqmay boradigan bo'lishdi. O'zining ularga foydasi tegayotganini ko'rgan Umar ham bundan faxrlanar, Robbiga hamdu sanolar, shukronalar keltirar edi. Ba'zan kechmish kunlarini xotirlashib, safar chog'ida loy yoki shunga o'xshash narsalarni but yasab sig'inganlarini gapirsa, u ham qo'shilib kular, aql bovar qilmaydigan bema'niliklarga qanday yo'l qo'yishganini o'ylab hayron qolar edilar. Makkalik mushriklar yuzaga kelgan jiddiy vaziyatdan aslo mamnun emasdilar. Ish tobora chappasiga ketayotgan edi. Yulduzlar kelsin, uylarimizning tomlariga qo'nsin, sening payg'ambar ekaningni tasdiqlashsin deyishga ortiq jur'at etolmasdilar. Chunki bu talabni ham bajara olishiga endi shubha qilmagan edi. Hanuzgacha Ruqona Allohning qudratini tan olmas, bo'lib o'tgan voqealarni esa boshqacha talqin qilar edi. 3 marta ketma-ket yelkamni yerga ishqaladi. Manot haqqi qanday yiqitganini ham ilg'amay qoldim. Daraxtni oldimizga chorlaganida, qani Ruqonaning ustiga yur deb yuborsa-ya, deb jonim halqumga tiqildi. Azbaroyi qo'rqib ketganimdan daraxtni o'z joyiga qaytarishini iltimos qildim.
Otamning boshi bilan qasam ichamanki, yulduzlarni yerga tushir. Utba ibn Robiya so'z oldi. U bizning kuchimiz yetmaydigan bir kalomga suyanyapti. Dar haqiqat, o'sha kalomga o'xshash bir kalomni hech bir adib yoki shoirdan eshitmadik. Bizga munosib bo'ladigan ish shundan iboratki, biz ham unga ilmiy bir ustuvorlik bilan javob beraylik. Shu yo'l bilan uni mag'lub etaylik. Unga hech qachon javobini topa olmaydigan savollar berib murojaat qilaylik. Juda soz, zo'r gaplarni gapirding. Ammo bizda ilm yo'q. Nima qilsin? Utba o'ylanib qoldi. Buning yo'li oson, dedi. Yasribga boramiz. U yerda yahudiy olimlari bor. Ular bilan uchrashib yordam so'raymiz. Ular chuqur bilimga egadirlar. Menimcha eng ma'qul yo'l mana shudir. Bu fikrga e'tiroz bildiruvchilar bo'lmadi. Nadir ibn Xoris bilan Uqba ibn Abu Moyt mana shu vazifaga tayinlandilar. Qisqa vaqt ichida yo'lga hozirlik ko'rgach, tuyalariga mindilar. Ammo qattiq hushyor bo'linglar, dedi Abu Jahl. Ulardan savollarini va javoblarini eshitayotganingizda yoningizda zinhor kimsa bo'lmasin. Aks holda javoblar sizlardan oldin Muhammadning qulog'iga yetib kelishi mumkin. Bundan tashqari, bu yerni tark etgach tilingizni mahkam bo'linglar. Og'iz bo'shlik qilib sir boyib berib qo'ymanglar tag'in. Makkaga iloji boricha tez yetib kelishga harakat qilinglar. Xo'p, xush qolinglar. Bir necha odam yurilgach, Nadir tuyasini to'xtatdi. Sizlar ham bu yerda tillaringizni mahkam bo'linglar. Og'izlaringizdan gullab qo'ymanglar niyatimizni. Shundan so'ng Nadir yana tuyasiga qamchi urdi. Necha kunlar davom etadigan bu safar kimning g'alabasi bilan tugar ekan? Ajabo. Davs qabilasining mashhur shoiri Tufayl ibn Amr bir ish bilan Makkaga keldi. Makkada ancha muncha tanishlari, do'st birodarlari bor edi. Mashhur shoir Izzat Ikrom bilan kutib olindi. Hol ahvoli so'raldi. Ziyofat chog'ida Muhammad ibn Abdulloh ismli bir jodugar paydo bo'ldi. Uch kelgan odamni jin urganday o'ziga sehr jodu qilib olayotibdi, deb o'qtirildi. Bir qator misollar keltirildi. Unga kim quloq solsa, tuzog'iga ilinishlari muqarrar ekanligi, shu bois qadamni o'ylab bosish, hushyor bo'lish kerakligi tasdiqlandi. Bu mavzuda Tufayl juda ko'p gap eshitdi. Boshqa bir majlisda ham shu xususda suhbatga duch keldi. Oqibatda Tufayl ibn Amr yana to'satdan duch kelib qolsam, bilmasdan bironta gapini eshitib tuzog'iga tushib qolmayin tag'in, deb quloqlariga paxta tiqib oldi. Makka ko'chalarida shu taxlitda aylanib yurdi. Ishlarini bitirdi, tanishlari bilan ko'rishib suhbatlashdi. Ertasi kuni tong saharda Masjidi Haramga bordi. Bu dargoh makkaliklarning ham ibodat qiladigan, ham u yoq bu yoqdan suhbatlashib o'tiradigan joyi edi. Ana, kelyapti, deyishdi. Tufayl qaradi. Barvasta bir kishi viqor bilan yurib kelardi. Chehrasidan nur yog'lar, kishiga ishonch bag'ishlaydigan bir ko'rinishdagi odam edi. Bunday yoqimli odamning jodugar bo'lishi bir oz g'alatiroq emasmikan, deb xayolidan kechirdi. Tufayl qarasa, o'zidan boshqa hech kimning qulog'iga paxta tiqilmagan. Dunyodagi eng ahmoq odam emasman, nega endi boshqalar qo'rqmagan kishidan men qo'rqishim kerak? Ular o'zini olib qochmayotgan kishidan men chekinishim kerakmi? Aql hushim joyida, iroda qo'limda, qani bir eshitib ko'raychi, nimalar der ekan. Yoqsa qabul qilaman, yoqmasa hech kim meni qabul etishga zo'rlamaydi. Tufayl quloqlaridan paxtani olib uloqtirdi. Muhammadning so'zlarini diqqat bilan tinglay boshladi. Hal hech kim eshitmagan, eshitolmaydigan g'aroyib edi bu so'zlar.
Muhammad ibn Abdullohning chehrasi na qadar nuroniy va go'zal bo'lsa, bu kalom ham shunday go'zal, mukammal va jozibali edi. Bu so'zlar sehr jodu emasdi. Tufayl mashhur shoir sifatida Arabistonni kezib chiqqan tajribasi yetarli, safar chog'ida jodugarlar bilan ham uchrashgan, ularning bema'ni, tuturuqsiz gaplarini eshitgan, ammo bu so'zlar zimniyga o'ziga xos bir mukammallik yashiringan edi. Har qanday zo'r adib, otashin shoir ham bu kalom qarshisida dovdirab qolardi. Tufayl shu kunga qadar o'qigan eng ta'sirchan baytlarni eslashga urindi. Undan keyin zehnidan Imra'ul Qays, Tarofa, Zuhayr, Amr, Antara, Labid, Xoriz, Xonza, Osha, Nabiga kabi dong'i ketgan shoirlarning eng zo'r she'rlarini bir-bir o'tkazdi. Ular she'riyat cho'qqisini zabt etgan eng oldi shoirlar edi. Ammo ularning she'rlari, nutqlari hozir tinglayotgani bu kalom qarshisida jun bir narsa bo'lib qolardi. Bir muddatdan keyin Rasululloh sollallohu alayhi vasallam masjiddan chiqib ketdilar. Tufayl ham izlaridan yo'lga tushdi. Nabiy akram uylariga yetib kelganlarida Tufayl u zotni to'xtatdi. Avval o'zini tanitdi, so'ngra bunday davom etdi: "Yo Muhammad, qamming seni menga boshqacha qilib tanitdi. Sehr jodusiga mubtalo bo'lmagin tag'in", deb ogohlantirishdi. Shunday yomonlashdiki, natijada quloqlarimga paxta tiqib olishdan o'zga chora topmadim. Biroq baribir qiziquvchanligim tutib, kalomingni tinglashga qaror berdim. Mukammalligiga qoyil qoldim. Shuning uchun izingdan ergashib shu yergacha keldim. Endi menga keltirgan diningni tushuntir." Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Tufaylni ichkariga taklif qildilar. Islom dinining asoslarini tushuntirdilar. Allohning kalomidan o'qib berdilar. Tufayl hidoyat imomi bo'lmiş Rasulullohning so'zlarini tinglaganidan so'ng fikrini shu tarzda bayon etdi: "Xudo haqqi, ushbu dindan ko'ra haq din o'qiganingdan ko'ra ustun bir kalom bo'lmasa kerak. Men sening diningga kiraman." Tufayl shu tariqa necha yillardan beri butun o'zligini asoratda saqlab kelgan butparastlik kishanlarini uzdi. Qalbini Alloh va Rasuliga nisbatan bo'lgan mehr muhabbatdan boshqasiga o'rin qoldirmaydigan tarzda pokladi. Kalima-i shahodat keltirib musulmon bo'ldi. "Yo Rasululloh, men qavmim orasida baobro e'tiborli kishiman. Hoziroq ortimga qaytib, ularga islom dinini tushuntiraman. Faqat sizdan Allohga duo qilib turishingizni va menga qavmimni ishontirishga qodir bir oyat alomat berishini so'rashingizni o'tinaman." Rasululloh sollallohu alayhi vasallam: "Allohim, unga dalil bo'lajak bir oyat alomat ber", deb duo qildilar. Tufayl saodat yo'lining ulug' yo'lbochisi bilan xayrlashdi va yurtiga jo'nadi. Makkada hech kim, eng yaqin mushrik birodarlari ham uning musulmon bo'lganini bilmay qolaverishdi. Nadir bilan Uqba bir necha kunlik yo'l azobidan so'ng Yasrib xurmozorlariga yetib keldilar. Shaharda bir muddat sayr qildilar. O'ng chapni kezdilar. Qaynuqo, Nazir, Qurayza qabilalarining yahudiylari bilan uchrashdilar. Nihoyat yahudiylar orasida bilimdonligi bilan tanilgan eng zukko bir ikki kishiga dardlarini ochdilar. Maqsadlarini tushuntirdilar. "Bu odamlar chindan ham o'qimishli, ko'pni ko'rgan kishilar ekan." Ulardan biri bunday dedi:
sizlarga 3ta savolni javoblari bilan bayon qilamiz. Bu savollarga payg'ambardan bo'lak hech kim to'g'ri javob qila olmaydi. Agar bu savollarga to'g'ri javob qilsa, hech shubhalanmangki, u asl payg'ambardir. Uning yo'liga kiring va unga itoat qiling. Javob bermasa, soxta payg'ambarligi ayon bo'ladi. U holda bunga qarshi qanday ish tutish o'zlaringizga havola. Nadir bilan Uqba bu uchrashuv va suhbat oralarida sir bo'lib qolishini iltimos qildilar. Chunki u shunday chaptas jodugarki, shivir-shiviridan ham bir zumda xabar topadi dedilar. Shundan keyin tuyalariga mindilar. Qaydasan Makka deb yo'lga tushdilar. Bu orada Os ibn Vail Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning o'g'il farzandlari yo'qligini ulkan bir illat sifatida olamga yoya boshlagan edi. Bir majlisda so'z olar ekan bu fikrni o'rtaga tashladi. U abtartir dedi. Abtar degani nasli davom etmaydigan zurriyotsiz bir kishi ma'nosini bildiradi. Qiz farzandga zig'ircha ham ahamiyat bermaydi. Gan avlod faqat erkak farzand vositasida davom etadi. Degandek bema'ni ishonchga mubtalo bo'lganlar uchun bu voqealik katta bir qusur hisoblanishi tabiiy edi. Ammo o'zidan keyin insonlar orasida rahmat bilan eslashga arzigulik hech narsa qoldirmagan o'lganidan keyin ham la'natlanadigan badbaxtlar o'zi asl abtarlar emasmikan? Alloh payg'ambar qilib jo'natgan sharafli bir insonga tap tortmay loy chaplash g'art abtarlik emasmi? Bu fikr mushriklarga juda xush yoqdi. Qayerda musulmonlarni ko'rib qolsalar, payg'ambaringiz abtardir deya shalqamlik qiladigan bo'ldilar. Mu'minlarning qalblari qattiq ozorlandi. Nega endi g'urg'unchadek qizlari bor, o'shalar bilan davom etadi nasllari. Qolaversa, u zot xotiralarda mangu yashaydilar deb javob berardilar. Tez orada Jabroil Amin Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga Robbil olamindan salom keltirdi. G'am qayg'uga berilmaslikni, g'amgin bo'lishga boshqalar loyiq ekanini yodlariga soldi. Albatta, biz sizga Kavsarni ato etdik. Bas, siz Parvardigoringiz uchun namoz o'qing va jonliq so'yib qurbonlik qiling. Albatta, sizni yomon ko'ruvchi kimsaning dumi qiqilgandir. Ya'ni benomu nishon yo'q bo'lib ketuvchidir. Al-Kavsar surasi. Mu'minlar bu surani o'qiganlarida mushriklar o'zlarini qo'yarga joy topolmay qoldilar. Yaxshiyamki, bu fikr mendan chiqmabdi tarzidagi o'y-xayollar bilan ovunishga urindilar. Nima bo'lsa ham ko'p yillik tajribalari bor. Aytgan gaplari har doim ayni tarzda ro'y berishiga shu qadar odatlanishgan ediki. Biroq abtar laqabini o'rtaga tashlagan kimsa bor. Bir majlisda ushbu oyatlar to'g'risida bahs ochildi-yu, Muhammad ham seni abtarlikda aybladi deyildi. Os ibn Voyd sir boy bermagan kishi bo'lib, yelkalarini qisib qo'ya qoldi. Ammo naqd nishonga otilgan o'q kabi qalbiga muhrlangan bu so'zlarning ta'siridan qutulish oson emasdi. Bunisi xamir uchidan patir edi xolos. Dunyoda abtarlik sari tashlangan ilk odam edi uning uchun. Asrlar o'tib ham u kishilar tomonidan la'natlanajak nihoyat buyuk hisob-kitob kunida ilohiy dargohga turtina-surtina yuziga chaplangan shu tamg'a bilan borajak. Tufayl manziliga yaqinlashib kelganida birdan seskanib ketdi. Oldi birdan yaraqlab ketdi. Avvaliga yuz bergan hodisani hech tushuna olmadi. So'ngra bu narsa peshonasida yarqirab turgan bir nur ekanini payqadi. Sultoni Anbiyo hazratlarini esladi. Allohim
Qavmim meni bu holatda ko'rsa, balki yoqtirmas, uni boshqa bir joyimga muhrla deya iltijo qildi. Bu dafa yog'du qo'lidagi hassasiga tushdi. Oldini bemalol ko'rib turar, hassani qaysi tomonga o'girsa, o'sha tomon yorishib ketar edi. Tufayl shu zaylda qabilasiga kirib bordi. U kelar ekan yo'l davomida unga hamroh bo'lib kelayotgan ziyoni qalbi qabila ahli ham ko'rdi. Tufayl o'sha kecha otasi bilan xotiniga islom dini haqida so'zlab berdi. Ikkalasi ham hech taraddudlanmay iymon keltirdilar. Shundan keyin Tufayl qamini da'vat etishga chiqdi, ammo hech bir natijaga erisha olmadi. Haq va eng to'g'ri din shu dindir. Butlar sizlarni hech qanday azobdan qutqara olmaydi desa ham unga quloq soluvchilar bo'lmadi. Jahli chiqqan Tufayl qamining ustidan shikoyat qilish uchun yana Makkaga yo'l oldi. Yasribga ketgan Uqba bilan Nadir Makkaga qaytdilar. Abu Jahl, Utba, Valid singari 3-4 kishi yig'ilgan majlisda bor gapni so'zlab berdilar. Yahudiylar o'rgatgan savollarni qaytardilar. Shundan keyin Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga xabar jo'natishdi. Nabiy akram sallallohu alayhi vasallam kelganlarida sendan ba'zi narsalarni so'ramoqchimiz deyishdi. Marhamat, ey Nadir, so'rayver degan javob bo'ldi. Bizga g'ordan panoh topgan yigitlarning ajoyib hollari haqida so'zlab ber. Sharqdan g'arbgacha dunyoni kezib sayohat qilgan ulug' hukmdor haqida xabar ber va ruhning mohiyatini tushuntir. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga sizlarga bu narsalar haqida ertaga ma'lumot beraman dedilar va u yerdan chiqib ketdilar. Jabroil amin ushbu savollarning javoblarini albatta keltiradi deb umid qilardilar. Ammo oqshom tushdi hamki Jabroil kelmadi. Ikkinchi kun ham Jabroilni kutish bilan o'tdi. Mushriklar sevinchdan terilariga sig'mas edilar. Ertaga degan edi. Ammo mana bir haftadirki hanuz javob bera olmayapti deb malomat qila boshladilar. Ha, nima bo'ldi payg'ambarimizga? Hali ham javoblarini tartibga solish bilan bandmilar? Endi yolg'onlar nihoyasiga yetdi. Bu safar yengildingiz. Mu'minlar bu istehzoi kinoyalar to'lam mazahlarga javoban u bir payg'ambardir. Alloh nima desa shuni qiladi. Deyish bilan kifoyalanardilar. Ammo odob, axloq va tarbiyaning ko'chasidan o'tmagan qo'pol shartaki mushriklar gap uqmas edilar. Endi Muhammadning xiyla nayranglari o'tmaydi deb zavqlanardilar. Nadir ibn Xoris bilan Uqba ibn Abu Moid chinakam qahramonlarga aylanishdi. Ular olis safarlardan yaxshi bir natija bilan qaytishgan muzaffar zarbani mo'ljaliga urushgan edi go'yo. Ayniqsa Nadir ibn Xoris ko'krak kerib mag'rurlanib yurarkan, kelinglar sizlarga Muhammadning nayranglaridan ham zo'rroqlari haqida hikoya qilib beraman der. Atrofida yig'ilganlar nihoyat 15 yil singari uzoq o'tgan 15 kundan so'ng xushxabar keldi. Jabroil amin Rasuli aminga Alloh taoloning vahiysini yetkazdi. Nega bizni bunchalik intizor qilib qo'yding, yo Jabroil? Jabroil bu savolga o'zi javob qilmadi, chunki Janobi Haq bu savolga ham Qur'onning bir oyati bilan javob bergan edi. Biz yolg'iz Parvardigoringizning amri farmoni bilangina nozil bo'lurmiz. Oldimizdagi oxirat ham, ortimizdagi dunyo ham, dunyo va oxirat o'rtasidagi barcha ish amallar ham yolg'iz uningdir. Parvardigoringiz unutguvchi emasdir.
Maryam surasi 64-oyat.